Азамат, хабарым бар, сіз көпірақ математикаға хысап кітапке жүдейім қызығыз. Математикадегі пи белгісі 3-14 қиметке тен, ба бұл сон қайырдан келіп шығаның кеч қызыққа мысыз? Албатта, яны 3-ші ой 14-ші сана, яны математикадың тұғылген күні, доғырым? Жүдейім, доғырым. Рахмет. Күні кечі маскур сана мұнасабаты білін, Фарғана вилоятының Қоқан шахрыда там манадагі білімлер берләшуі өткізілді. Онда іштірок еткен мұхбірымыз Мехрибон Мухсимованың хабар берішчі, мамлекетімізде ілк бор республика умумта'лим мактабларының оқуучылары ортасында математика бойынша фан олимпиадасы өткізілді. Ikki kun davom etgan olimpiadada qo'li baland kelgan tafakkur egalari uchun yutuq avtomobil deb belgilangan edi. Ya'ni 3 nafar g'olibga 3 ta avtomobil. Ko'ramiz. Ilk bora Qo'qon shahrida o'tkazilgan bilim insonni ulug'laydi shiori ostidagi Respublika yosh matematiklar olimpiadasi 13 mart kuni tantanali ochildi va imtihon uchun start berildi. Bugungi kunimiz butun islohotlardan iborat. Islohotlarimiz ilm-fandan iborat. Ilm-fanda asosi bu matematika. Mana shu yo'lni tanlaganlaring bilan, mana shu respublikaga bosqichiga chiqqanlaring bilan men chin yurakdan samimiy tabriklayman. Sizlarga faqat omad yor bo'lsin. Fikrsiz aqlning zangi bo'ladi. Ilmli egovla yangi bo'ladi. Oynadan ibrat ol bir kun artmasang ustida bir ellik changi bo'ladi. Buyuk mutafakkir Abdul Qodir Bedil tomonidan aytilgan ushbu fikrlarni bugun bu yerga yig'ilgan o'quvchilar yaxshi anglaydilar. Buni esa ular ko'rsatgan natijalardan ham bilishimiz mumkin. Umumiy hisobda respublikaning 14 ta ma'muriy hududidagi prezident ijod va ixtisoslashtirilgan hamda xususiy davlat maktablari o'quvchilaridan jami 350 nafarga yaqin nomzod respublika bosqichida ishtirok etdi. Bu o'quvchilar esa 6100 nafar o'quvchilar ichidan saralab olingan. Ularning bilimlari esa Qo'qon olimpiadasida 2 bosqichda baholandi. Birinchi bosqichda o'quvchilardan imtihon yozma ish shaklida olindi. Bunda ishtirokchilarga 3 soat vaqt berilgan bo'lib, unda 5 ta savolga javob berish talab etildi. Eng kuchli matematiklar yetib keldi. Bular biz 7 ta sinfni qamrovini olganmiz. 3 ta guruh bo'yicha hozir bellashuvlar amalga oshirilyapti. Bular 5-chi, 6-chi, 7-chi sinflar birinchi guruh, 8-chi, 9-chi sinflarimiz ikkinchi guruh va 10-chi, 11-chi hamda akademik litseylarimizning o'quvchilari. Ikkinchi bosqich 14 mart kuni soat 9:00 da boshlandi. Test jarayonlari yakunlangach, hakamlar tomonidan bir necha soatlik muddat ichida ular tekshirildi. Yozma ish va test natijalari bir-biriga qo'shilib yakuniy xulosa qilindi. Endi e'lon qilish qoldi xolos. Bu tarixiy jarayonni shunchaki o'tkazib bo'lmaydi. Shuning uchun ham taqdirlash marosimi nihoyatda tantanali o'tdi. Unga ko'ra 5-chi, 6-chi, 7-chi sinflar o'rtasida Toshkent shahri vakili bo'lgan Sunnatov Asilbek birinchilikni qo'lga kiritgan bo'lsa, 8-chi, 9-chi sinflar o'rtasida Buxoro viloyatidan bo'lgan Rahmatov Anvarbek g'oliblikni qo'lga kiritdi va nihoyat 10-chi, 11-chi sinflar o'rtasidagi bahs g'olibi deb Xorazmlik Safarboyev Sarvar topildi. Ilm ayyomi mehnatga munosib rag'bat muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, avvalambor tabriklayman. Taassurotlar qanday? Taassurotlar juda ham zo'r. Va men bugun birinchi o'rinni olganimda, mashina olganimda juda ham hayajondaman. Hali ota-onamni ko'rganim yo'q, hali ota-onamni ko'rganimda ota-onamni juda ham yorug' qilganini aytmoqchiman. Mashinani kimga berasiz? Otajonimga.